Uzatma ichkariga va yaxshi imkoniyat. Voy, Gol bo'lishi voy. mumkin. O, Qanday olib chiqdi darvozabon. Darvozabonni ajoyib seyf ko'rdik. Ketdi 1-1. Avaz. Avaz ketyapti. Avaz. Avaz ketyapti. Avaz. Avaz, Avaz. Avaz. No. Oxirigacha havas qiladigan darajada Avaz o'ynadi, lekin Qarang, Bunyodkorda 15 yoshgacha o'ynagan, talanti bo'lgan, lekin nimadir sabab bo'lib, o'sha tirikchilik sabab tashlagan ekan futbol. Yana Avaz, shu yerdan zarba noaniq. Futbol jamoaviy o'yin namoyish etishyapti, qarang. Oo, mana bunaqa oson chiqib ketishyapti, yana Avaz uchyapti. Voy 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 voy. Sariq kartochka. Avaz, yaxshi o'ynadingiz, e'tirof etmoqchimiz. Avval ham o'ynaganmisiz? Avval shu Bunyodkorda o'ynaganman. Ancha yosh bo'lganman u paytda. 2015-yil o'sha yosh, judayam erta faoliyatimni tugatganmanda. Sabab shu oilaviy sharoit, oila, to'rtta o'g'ilmiz, o'shanga bitta oila bo'lib ishga berilib ketganman. Keyin yana уже 22 yoshlarimdan yana qiziqib, yana mana shunaqa havas ligalarda, mana shunaqa havaskorlar ligada o'ynab o'ynab o'sha rezultat qilib keyin mana o'sha mediaga, Sonix jamoasiga qo'shilganman. Sizga rahmat. Yaxshi bo'ldi futbolga qaytganingiz, chunki skilllar o'sha o'sha ekan, hali ham o'sha ekan.